Qarindoshlar, men gapimni obdan quloq solib anglanglar. Ma avlodlarimiz hammamizdan avlodi, hammamizdan bolalari. Bu Sharqiy Turkiston xalqining bolalari, Sharqiy Turkiston siyosiy harakatining kelajagi, Sharqiy Turkiston mustaqillik harakatining kelajagi asosi va Sharqiy Turkiston davlatini qurib chiqarganlar bu yo'la qarindoshlar. Endi bu bolalar bundan keyin nima bo'ladi? Siyosiy rahbar bo'ladi. Siyosiy harakat qiladiganlar bo'ladi. Bu mujohid, qurolliq jangchi bo'ladi. İnjidir, professor, texniki bo'ladi. Ya'ni bir millatga, bir davlatni qurib chiqishda lozim bo'ladigan barliq omil manba mana bu shular. Ammo bu manbani ya vayron qilib o'tamiz yoki buni bir millatning kelajagi, bir davlatning kelajagi, bir davlatni qurib chiqish uchun bir motor, bir harakatga aylantiramiz. Bu endi mushu oqqag'az sabi bolalar bundan keyin Sharqiy Turkiston davlatini qurib chiqish uchun kim bosib bo'lmaydigan omil. Ammo buni qurib chiqadiganlar buning ota-onasi va buning uchun ustozi, maktab, ya'ni ma'arif. Agar bu bolaning ota-onasi, ailesi bunu yetiştiriyotgan ustozlar, rahbarlarimiz bunun da siyasi an, siyasi ruh, devletçilik iddias bo'lmay qolsa, bunu qanday qilib vayron qilib o'tadi. Bir millatning kelajagi uchun bu bolalarni ham iymon bilan, ham islom bilan, ham Qur'on va sunnat bilan yetishtirish bilan birga bunun ruhi, bunun iddias asosida bir millatning bu millatning davlatini qurib chiqish, bu davlatning cho'ng gullangan bir Allah buyurgan, payg'ambar ko'rsatgan shaklda Allohning ibodatini qila oladigan davlatni qurib chiqish uchun bugun bir siyosiy ruh, siyosiy iddia, bir siyosiy irodaning hozirlashimiz shart qarindoshlar. Herkes umidsiz bo'lmanglar. Bugun sizni cho'ng bolalarni namoz o'qiydigan qilib yetishtirib qo'ysam bo'ladi. O'qislar bunu degan ma'diyadan chiqdim qarindoshlar. Zaten bizning bolalarimiz, avlodimizdan hammasi inshaalloh namoz o'qiydi, ro'za tutadi. Yana Alloh buyurgan shaklda cho'ng payg'ambar ko'rsatgan shaklda ibodatini qiladi. Ammo shuning bilan birga Sharqiy Turkistonni mustaqil qilish, Xitoydan iborat insoniyatning eng rezil ishtilos dushmani bo'lgan Xitoyga qarshi turib, uning jihad va jang e'lon qilish va uni qo'g'lab chiqish, uni Sharqiy Turkiston tuprog'ida xotirjam yashamaydigan qilish va o'zining vujudida xotirjam yashamaydigan qila oladigan bir ruhni shakllantirgan chaqning o'zida ma'lumotlarimizni mush ruh bilan yetishtira olamiz qarindoshlar. Ya'ni bugun ajoyib go'zal mansib bu, yani 10 yildan keyin qo'li qurollanib düşman karşı Allahu Ekber degan sadasi jang e'lon qila oladigan azimatli mushuni imamava. Ammo buni mush ruh bilan yetishtirmaydi ekanmiz. Mana xiyonat qilgan bo'lamiz. Mana 30 yilni yutib qo'yish bilan bo'lmaydi. Namoz o'qishdan bo'lmaydi. Zaten o ibadetini çoğun kılışımız lazım elhamdülillah. Ama şunu bilen birge bir siyasi iddia, bir siyasi ruh, bir siyasi iradeyi şekillendiriş arkalı bunun denkin hemen bağlı çok. Benim devletim Şarkı Türkistan, düşmenin ve insanlıktan, ümmetten, milletten ve Allah ve Allah'ın Resul'ün en rezil işbaz düşmanı olan Xitay benim düşmanım. Bu Xitay'ını ben bilmey. Bunu düşmanda tanıyma, bizden tuprağımızı, devletimizi, vatanımızı bunu kılıp besip aldı. Bugün izzetimiz ve şerefimiz boğan atan uruk tukallarımızı defsendi kılmakta ve horlamakta. Bunu biz katli Xitay sımdırmayız. Bunun çok biz bunun denkin Xitay'ın Şarkı Türkistan işlevatkan muşunda sebi ballarını köydüğünayına. Hem biz Xitay'ın postmasını keydürüp aradı şu Gümsen'den Miyu Gümsen'den Miyu Şinyung'u deyler. Xitay! Yani o gap yana
Komparti bombagan bolsa bugungi Jungo bo'lmaydi deydi. Bir adam diyemede Xitoy neydi bunu tunda olsa. Jungo yer şarının istek çökep giderken sen bulup nime kıldın? İnsaniyet için kompartilgen balayı afet, kurgakçılık, yoksulluktan beter afetçime mal Xitoy degan komünistliğe mal. Adımsın ağaç ballarımız, izlivatkan hanım kızlarımız, öldürüvatkan alimlerimiz, baylarımız, yani Şarkı Türkistan halkının en kıymetli kişilerini Xitoy öldürüp tola boyuna kılmakta. Biz, Xitoy, bunu sana sığdırmayız, sana boysunmayız, sana yiğitlik etmeyimiz. Çokum, bu balla şu Xitoy'nın kosmosu keydigen, dersen kılgan bu balla, kalbide bir iman, bir ruh, bir iddia bile dişidir. Seni düşman deyip tanıydı. Sen o arkalık, o zulüm, o işkence, o besim arkalık, Xitoy bizden sen çok üzerinde dost kılanmaysa. Biz seni düşman deyip tanıdık, tecavüzçü deyip tanıdık, bulamcı deyip tanıdık. Bu ne Şarkı Türkistan'dan seni çokum koğlap çıkırıp, Allah buyurgan, Peygamber körsetken şekilde devletimizi kurmaz, diye ruh bilen çoğum aballadı terbiyeleymez. Üyedik kardeşlerimiz çokum çoğu. Bu insanda bulungan bir tabi duygu var. Xitoy az zulüm bilen bilgen çoğu. Xitoy'ni suyduğu adem kılıp yetişimiz. Söyleydi Xitoy, sen söylenemeysen. Allah kafir, Allah bizde ilgimiz, Allah çokum bizge çıkış yolu verdi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.